Jizzax viloyat teleradio kompaniyasi taqdim etadi. Yana odimlaydi son millari. Hayot sabog'ini eslatdi deding, hop deding, yoqsa qor yoqsa deding. 31 dekabr yangi yil kechasi. Iqtidorli, iste'dodli, qobiliyatli yoshlar davrasi. Hasratda qoldim, firoqda yondim, didoring qayg'usida. Yangi yilni yangi yulduzlar bilan loyihasini birgalikda kuzatamiz. Bu loyihani yakunida birinchi o'rinni olganga yoshlar uylarini olishga imtiyozli tavsiyanomalarni ham taqdim qilish ham asosiy maqsadlardan biri. Yangi yilda yanada ko'proq, jo'shqinroq. Yana odimlaydi soat billari. Yangi yil yangi yulduzlar bilan 31 dekabr. Soat 18:00 da birga ko'ramiz.